Oppoqqina GLS 450 ni, 2019-yil, 74 000 пробег li, oppoqqinasi kelib qoldi. 450 esa, mana qarang, lagan qimmat diskalarda. Mana shu diskani o'zi 22 размер li qimmat turadi, kamida adashmasam 4000 turadi deb eshitdim. Oppoqqinasi, buni qarang, xohlasangiz ani 2025 bashara qilib рестайлинг qilib olsangiz, xuddi shu 160 000 dollarlik bashara bo'ladi qoladi, lekin siz uchdan bir puliga olyapsiz. Пневмоподвеска lar, mana qarang, 74 000 пробег ham ko'p emas ekan, salon rangi ham так qaymoq rangli. Bitta химчистка qilib yuborsangiz, mana buni yana ham qaymoqlashadi, lekin holati yaxshi ekan. Bitta orqa крыло da краска bo'lgan joyi bor ekan, bo'ldi. O'ng tomon orqa крыло da parda marda hamma narsasi bor, uch qatorli, panorama panorama hamma narsa bor. Mana qarang, полный AMG bu yigitlarda. Orqa крыло da краска tegan joyi bor ekan. Срочный ga 54 900 ga baraka.